Ergash akasi. Haromi. Seni deb qancha odam xonavayron bo'lyapti. Ergash aka beda pressbom. Mol qochirasizmi? Men ham Instagram bo'lib qoldi, Instagram kovlaverib. Endi Instagram kovlagan yaxshida birovlarga kovlagan Ergash aka. Mana yozib qo'ying. Nima? Yana qarzmi? Seni qarzdan yozib ruchkanda rangi tugadi. Men ham noinsof bo'lib ketibman Ergash aka. Ruchkangiz rangi qolmaguncha ham qarz olamanmi? Bo'ldi, sizni tushundim. Mana. Yaxshi plos. O'zi pulim yo'qligidan bankdan kredit oldim. Bankdagilar krediting to'lab uyga kelyapti. Ha, darvedlar, qanday? Shahzod, qor yog'ib sovuqda battar kichkinalar qolsam. Ha, qo'yar. Yoz kelsa katta bo'ladi yana. Eshtinglar. Ko'ngil na qahva istar, na qahvaxona. Qahva bir bahona, 2 xona, 3 xona qilingan uy bor ekan. Sinfdoshimiz Nargiz bor-ku? Ha. Yana yerdan qaytib kelibdi. Jonga deydi, shu qaytib kelur. Shuni metanga jo'natish kerak. Nimaga? Qaytib kela olmaydi. Odam ko'p-ku. Simchga qilib qolyapti. Mo'rs olmadingmi? Ha, rivojlanaylik. Mo'rs emas, raya oldim. Andijondan chiqyapti ekan. Nokligi, anorligi bor. Tabiiy, og'zingda rangi qolmaydi, tushundingmi? Guli borku, guli. Qaysi guli? 2001. Ha. Shuni 99 lazi bilan ko'rdim. Malades. Er-yu tupoy. Ha, ko'rdim-da, vazifam shu-da. Mening eng katta orzuyim borku. Luiza Rasulova bilan ko'rishish. Undan katta orzung yo'qmi? Undan kattasi yo'q. Qachongacha bunaqa o'tiramiz? G'iybat. Sizlarga qo'shilib men ham darmay to'p qoldim toza. Husanov qara Cityda Angliyada nima qilib yuribdi? Bokschilarimizni qara yutuqlarga erishyapti. Men ham hozir boraman-da zalga. Tirovka qilib sportsmen bo'laman. Bor zalingga kachok. Ertaga boraman. Men o'zimizda ish qilagan Bonu bor-ku. Amakimning qizimi? Amakingning qizi-ku. Asal bor-ku, asal. Xolamning qizimi? Bir do'l qo'shnim. Xolangning qizimi? Shahlo bor-ku, 99. Tog'amning qizi, o'sha 99 tog'amning qizi. Davay qarindoshi bo'lsa ham gapirish. Men seni qandashing haqida gapirdimmi? O'zing g'iybat qila olmaysan. Bor nima to'yingda o'tiringlar.